Men betobman. Kuniga 2 mahal ukol olishim kerak. Jumladan roza paytida ham ukol olishga majbur bo'ldim. Lekin bir tanishim ukol olganingda rozang ochilib ketadi deb aytdi. Chindan ham shundaymikin? Ukol deganda, demak, bizda nina bilan insonni badaniga dori yuborish tushuniladi. Mana shu dori yuborish 2 xil bo'ladi. Birinchisi terini ostiga yuborish, ikkinchisi qon tomiriga, insonni ichki tarafiga yuborish. Avvallari ulamolarning ko'plari ukolni qaysi turi bo'lsa ham ro'zani ochadi. Shuning uchun ro'zador odam ro'zam ochilmasin desa, ukol qildirmaydi degan fikrni aytishar edi. Lekin keyinchalik tahlil va tadqiq bilan o'rganilgandan keyin terining ostiga qilinadigan ukollar insonni ichki a'zolariga, qorin uchaylariga yetib bormasligi, taom o'rniga o'tmasligi aniq bo'lganidan keyin ulamolar, demak, mana shu dori yuborish uslubiga qarab roza ochiladi, ochilmaydi deydigan holga o'tishdi. Bunda, demak, tomirga qilinadigan ukollar ozuqa bo'ladigan kishini ichiga, uchaylariga, qorinlariga dorini yetkazadigan, demak, uslublar, ukollar ro'zani ochadi. Terining ostiga dori yuboradigan, demak, uslubda ro'za ochilmaydi degan xulosaga keldilar. Bu quruq fatvo uchun aytilayotgan gap. Lekin mana shu holatda yana ko'ngilni g'ashligini ketkazish uchun, mana shunaqa savollarni qayta-qayta berishmaslik uchun odam mana bu savolda aytilayotgan 2 mahal ukolni iftordan keyin, saharlikdan oldin qildirib olish imkonini qilsa nihoyatda yaxshi bo'ladi. Bu imkoni bor narsa, mana shu narsani, demak, yo'lga qo'ysa, savolga ham o'rin qolmaydi, ko'ngilda ham shubha qolmaydi. Lekin fatvo yuzasidan avvalgi aytganimizni yana takrorlaymiz. Terining ostiga qilinadigan ukollar ro'zani ochmaydi.